O'tkazing, ey. Bu qizni chiqarib qo'yganimda like bosardingiz. Lekin bu kasalda bosmaysiz. Sizlardan hech nima ketmaydi. Shu like'ni bosing, videomiz kengroq tarqalsin. 10 yildan beri mana shu ahvolda yotibdi. Uni opasi kasallik nima qanday bo'lgan va karta nomerlarini aytib bersangiz bir. Bu ukam shu 10 yildan beri shunday qo'l oyoqlari sinadi, faqat lecheniya qilamiz, faqat больницада. Unga dorilar bor, har kungi berayotgan pamperslari bor. Dadam yana 4 yildan beri operatsiya qilamiz. Hozir 2 yildan beri ximiya olyapti, oyog'i rak bo'lganda. O'zbekistonga направление berganlar, yoqqa borib bir apparatga tushib kelish kerak ekan. Undan keyin yana назначениесini keyin yozar ekanlar. 909 78 64 64 Dushanbe bor. Nomerda ishlaydi, shu nomer o'zi ham ishlaydi.